Hammaga salom, do'stlar. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan Exness brokerdan ro'yxatdan va verifikatsiyadan o'tib olamiz. Do'stlar, ro'yxatdan o'tish uchun mana shu brokerning havolasini video tagida hamda kommentariyada qoldiraman. Register degan tugmani bosib, hozir sizlar bilan birgalikda ro'yxatdan o'tib olamiz. Do'stlar, ro'yxatdan o'tish uchun biz mana bu country degan joyga O'zbekiston davlatini tanlab qoldiramiz. Hozir bu yerda mana O'zbekiston kelib chiqdi hamda bu joyga sizlar o'zlaringizni email pochtalaringizni hamda mana bu joyga parolni yozib, Continue degan tugmani bosib olasizlar. Do'stlar, keyingi bo'limda bizda mana bunday bo'lim ochiladi. Biz bu yerdan real akkaunt tanlab qoldiramiz, chunki biz bu real akkauntda savdo qilmoqchimiz. Hozir mana biz real akkaunt tanlagandan so'ng keyingi bosqichga o'tib olamiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir biz ro'yxatdan ham o'tib oldik. Endi sizlar bilan birgalikda verifikatsiyadan o'tib olamiz. Verifikatsiyadan o'tish uchun bu joyda Complete profile degan tugmani ustiga bir marta bosib, hozir sizlar bilan birgalikda verifikatsiyadan o'tib olamiz. Do'stlar, hozir bu yerda biz verifikatsiyadan o'tish uchun birinchi navbatda email pochtamizni tasdiqlaymiz. Keyingi navbatda esa telefon nomeringizni tasdiqlaysiz. Telefon nomeri yozayotgan paytda Telegram ochilgan telefon nomeringizni yozing. Bu joyda SMS kod Telegram orqali yuboriladi. Telegramni tekshirib, bemalol kiritib qo'ysangiz bo'ladi va shaxsiy ma'lumotlaringizni kiritib qo'yib, Get started now degan tugmani bosasizlar. Do'stlar, hozir mana men email pochtamni tasdiqlab oldim. Endi keyingi navbatda hozir telefon nomerini tasdiqlab olaman. Bu yerda Confirm degan tugmani bosamiz. Hozir biz bu yerga Telegram ochilgan telefon nomerimizni yozamiz. Do'stlar, mana telefon nomerimizni ham tasdiqlab oldik. Telegram orqali kod keldi. Endi mana Complete now degan tugmani bosib, hozir keyingi bo'limda qarang, o'zimizni bu joyda o'zlaringiz ismingizni hamda familiyangizni hamda tug'ilgan oy sanani yozasiz va bu yerda country degan joyga o'zingizni, misol uchun, shaharingizni yozib qo'yasiz. Misol uchun, Toshkent shahar deb yozasiz va bu yerda jinsingizni tanlab qoldirasiz va qaysi ko'chada turasiz, shu ko'chani yozib, Continue degan tugmani bosib olamiz. Do'stlar, endi keyingi navbatda bizga bu yerda turli xil savollar beriladi. Bu yerda mana investment tanlab qoldirasiz va bu joyda qarang, sizlar, sizda kasbingizni so'rayapti. Studentdan deb tanlab qoldirasiz, student bo'lmasangiz ham. Va keyingi bo'limda bu yerda ham turli xil savollar beriladi. Bu yerda ham, misol uchun, education tanlab qoldirasiz va hozir mana Continue degan tugmani bosamiz. Va bu yerda sizlarda asosiy, misol uchun, pul manbai so'rayapti. Bu yerda, misol uchun, investment tanlab qoldirasiz va keyingi tugmani bosamiz. Qarang, bu yerda, misol uchun, aytib o'tyaptiki, sizlar qancha pul kiritishga tayyorsiz, deyapti. Bu yerda, misol uchun, 100 mingdan 250 ming dollargacha tanlab qoldirasiz. Endi sizda, misol uchun, shu pul bo'lmaydigan bo'lsa ham, shu pulni, misol uchun, tanlab qoldirasiz. Keyin bu bo'limda ham, misol uchun, mana 100 mingdan 250 mingga tanlab qoldirasiz. Sizda shu summa bo'lmasa ham, shunday deb qo'yasiz. Va bu yerda mana 50% deb tanlab qoldiramiz. Va bu yerda savol berilyapti. Biz oxirgi 3 yilda, misol uchun, qancha savdo qilganmiz, deyapti. 100 tadan ko'p deb tanlab qoldirasiz. Agar 100 tadan ko'p savdo qilmasangiz ham. Keyin bir haftada, misol uchun, mana shu tradingga qancha vaqt ajratasiz, deyapti. 4 dan 12 soatgacha tanlab qoldirasiz. Va bu yerda mana Yes degan tugmani bosamiz. Va bu yerdan mana 1000 yevroni tanlab qoldirasiz. Va mana birinchisini tanlab qoldiramiz. Misol uchun, turli xil savol beriladi. Va bu yerdan qarang, kriptovalyuta hamda forex tanlab qoldirib, Continue bosamiz. Bu yerda aytib o'tyaptiki, Exnessda qayerda ishlaysiz, deyapti. YouTube deb tanlab qoldirasiz va Continue degan tugmani bosamiz, do'stlar. Va bu joyda hammasiga, misol uchun, галочка ni qo'yamiz va mana Submit degan tugmani bosib olamiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir biz verifikatsiyaning bir qismidan o'tib oldik. Endi to'liq, misol uchun, shaxsiy pasportimizni yuklashimiz uchun mana bu verifikatsiya identifikatsiya now degan tugmani bosamiz. Va bu yerdan, do'stlar, mana hozir biz mana bu tugmani bir marta bosib, o'zimizni pasportimizni rasmga olib yuboramiz. Buning uchun hozir biz endi keyingi bo'limga o'tib olamiz. Mana галочка ni qo'yaman va mana bu tugmani bosaman. Bu joydan, do'stlar, qarang. O'zingizni pasportingizni tanlab qoldingiz. Pasport bo'lsa pasport, bo'lmasa ID karta, farqi yo'q. Endi qarang, mana pasportni mana shunday qismi bizga kerak bo'ladi. Ya'ni shuni tushirilgan qismi kerak bo'ladi. Buni, misol uchun, mana shu joydan pasportingizni rasmga olgan holatda yuklaysizlar. Mana shunday bo'lishi kerak. Mana bu xato. Mana shunday to'g'ri yuklangan bo'lishi kerak. Hozir pasportimizni ham yuklab olamiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir mana men pasportimni ham yubordim. Endi bu pasportni bizga, misol uchun, 3 minutdan 7 minut ichida tekshiradi ekan yoki 24 soatgacha ham, misol uchun, vaqti cho'zilishi mumkin. Shunaqa tarzda misol uchun bemalol biz verifikatsiyadan o'tib olsak bo'ladi. Mana X tugmasini bosaman. Do'stlar, misol uchun email pochtamizga bu xabar bo'lib keladi. Misol uchun xabar bo'lib kelgandan so'ng mana bu misol uchun pul kiritish, pul yechishlar hammasi ochiladi, do'stlar. Endi hozir sizlar bilan mana asosiy My Accounts bo'limiga o'tib olib, hisobimizda hozir MetaTrader 5 ga qo'shishni ham ko'rsatib o'taman. Qarang, MetaTrader 5 ga qo'shish uchun biz mana bu More degan tugmani bosamiz va bu yerdan hozir bu yerda mana Account Information degan tugma bor. Shu tugmani bir marta bosasiz. Qarang, bu yerda mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bizda server nom bergan. Mana shu server nomini nusxalab olamiz hamda login ham berilgan. Endi hozir MetaTrader 5 ga kirib olamiz. Do'stlar, mana kirgan paytimiz mana Manage Accounts bo'limiga bosamiz va bu yerda mana plus tugmasini bosamiz va qarang, mana qidiruv turuv joyiga mana brokerda misol uchun mana server nom bor edi. Shu server nomini tashlaysiz. Mana chiqarib beradi. Endi bu joyga misol uchun biz loginga hozir kiritib olamiz. Qarang, mana bizga login berilgan, sizlarga ham beriladi. Nusxalab olib kiritasiz hozir. Do'stlar, hozir mana men loginni kiritib oldim. Endi bu mana bu parol degan joyga sizlar Exness ro'yxatdan o'tayotgan paytdagi parolingizni yozib, login degan tugmani bosib hisobingizni qo'shib olasiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bizning hisobimiz MetaTrader 5 ga ulandi. Sizlar ham mana shu tartibda bemalol hisoblaringizni qo'shib olsangiz bo'ladi. Do'stlar, hozir mana Exness rasmiy saytiga kirib oldik. Qarang, bu joyda mana depozit degan tugmani bosamiz. Do'stlar, men hozirgina verifikatsiyadan o'tib oldim. Bu meni, ya'ni email pochtamga keldi. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, hozirda mana bu misol uchun pul yechishlar hozircha yopiq. Buni misol uchun ochish uchun biz o'zimizda misol uchun shaxsiy ma'lumotimizni kiritib qo'yishimiz kerak. Mana lekin Withdraw knopkasida qarang. Hozir mana TRC20, mana misol uchun Binance Pay, Bitcoin, turli xil kriptovalyutalar hozirda ochiq. Biz endi mana pul kiritish uchun, do'stlar, depozit degan tugmani bosamiz. Qarang, shaxsiy ma'lumotni kiritishimiz kerak, ya'ni yashash joyi haqidagi ma'lumotni. Buni sizlar my.gov saytidan olasizlar. Do'stlar, mana my.gov saytiga kirib olganman. Sizlar ham kirib olasiz. Ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tasiz. Agarda oldin ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, bemalol hisobingizga kirasiz. Kirgandan so'ng qarang, hozir bu yerda mana ma'lumotnomalar bo'limi degan bor. Mana shu bo'limga kirib olib, doimiy yashash haqidagi ma'lumotingizni olasiz. Ya'ni do'stlar, qarang, mana birinchida turibdi. Mana shu ma'lumotnomani sizlar yuklab olasizlar. Do'stlar, yuklab bo'lganimizdan so'ng mana Complete profile degan tugmani bosamiz. Hozir sizlar bilan mana shu doimiy yashash ma'lumotini ham kiritib qo'yamiz. Mana qarang, bu yerda mana bizda yashash haqidagi ma'lumotimizni so'rayapti. Buni misol uchun mana bu tugmani bir marta bosib, shu yashash haqidagi ma'lumotimizni biz skrinshot qilgan holatda hozir yuklab olamiz. Do'stlar, hozir mana men kiritdim. Endi mana bu tugmani bir marta bosaman. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham bizga mana aytib o'tyapti. 3 minutdan 7 minut ichigacha tekshiramiz deyapti yoki 24 soatgacha ham misol uchun vaqt cho'zilishi mumkin. Shuning uchun endi biz kutib turamiz, do'stlar. Sizlar ham xuddi shunaqa tarzda misol uchun hisoblaringizni verifikatsiyadan o'tkazib olib, mana yashash joyi haqidagi ma'lumotni kiritib olib, bemalol pul kiritib, pul chiqarib ishlasangiz bo'ladi. Hisoblaringizni MetaTrader 5 ga ham qo'shib olsangiz bo'ladi. Bu xabar email pochtangizga yetib boradi. Do'stlar, keyin bemalol misol uchun pul kiritib, pul chiqarsangiz bo'ladi. Yashash joyini tasdiqlagandan so'ng mana bular hammasi ochiladi. Ochilgandan so'ng bemalol pul kiritib, pul chiqarib, savdo qilib borsangiz bo'ladi. Do'stlar, hammaga omad.